Assalomu alaykum, barchaga salomatsizlar. Charchamayapsizlarmi? Sizlar bir atmosferani ko'rsangiz. Sen turganda bu yurak yurak emas, bu hayot ertak emas, o'zga emas. Sen turganda bu yurak yurak emas, bu hayot ertak emas, o'zga yor kerak emas. Sen turganda, sen turganda, sen turganda. Xudoga qadar shukur, mana sekin-sekin o'rtamizda yashaymiz. Mana bu joylari nasib qilsin, sizlarga ham tilab qolaman. Yaxshi niyat, to'qlik, Sendan ko'ngil uzmasman. Halollik. Xudo xohlasa, hamma orzuyatga hamma erishadi, Xudo xohlasa. Cho'zmasman sen. Nasib bo'lsa, bu O'zbekistonga yanagi birinchi video qo'yishim. Layk bilan qo'llab-quvvatlab turinglar. Layk bilan qo'llab-quvvatlab turinglar. Bu yurak yurak emas, bu hayot Qani 100 000 ta bo'lamizmi? o'zga yor kerak emas. Moskvaga nima cheklangan YouTube'ingni, O'zbekistonga, Xudo xohlasa, videolar uchadi. Bo'lsanglar, layk. O'zga yor kerak emas.